Assalomu alaykum hammaga. Hop mana. Kim olib qolgan? Oldin olib qolgan. Sentramiz bitta. Biz bu mashinaga Mercedes CD-ni, Malibu bar, Malibu rul va xramerovni hujjatlar qilib berdi. Hop, joystiklarni mana mantiqa joylashtirib berdi. Hamma funksiyalarini ishlatib. Hop, keyin xramerovni hujjatlar mayda detallarni akuprint qilib berdi. O'ziniki bilan bir xil qilib. Hop, orqasiga faqat optra fara taqildi. Shu skromniy variantda. Ya'ni ko'pchilik orqa sidenani joylashishini so'raydi. Tor bo'lib qolmaydimi deydi mana. Ko'rishingiz mumkin. Bemalol odam o'tiradi. Oyog'i uzun odam ham o'tira oladi. Sidenani holati tinu, idealni. O'rtasi perforatsiyali, teshik-teshikli. Mali bu rul. Mali bu rulni ham shu hamma funksiyalarini ishlatib, iPhone'ga qilib berdi. Hop, tablolari shu Porsche dizaynda bo'ldi. Bu yoqda bar. Buni bezprovodni zaryadga qo'ydirmadilar, elektronni ruchnoy i abagrev knopka. Shu uchtaligina qo'yildi. Shu abagrevlar ham ishlashligi uchun. Bu yoq taraflarda ham diamond bo'ldi. Tabiiyini. İyi bana bitti. Kinemik kontrol. Xramerovni fulchatlari bilan billa. Avarinkaligi moslashtirib, fulchatligi moslashtirib qildi. Mana joyini ko'rsa qilib yordi. Mana sideniga tushish uchun. Juda ham skromniy bo'lib zo'r chiqdi, xudo xolasa. Video registratorlar ham qo'yilgan. Kimga shunaqa navrot kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Narx-navosi to'g'risida telefon orqali javob beramiz. Telefon raqamlarimiz 121-61-61-98. Xudo xolasa, kelsanglar chiroyli narxlarda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum hammaga. Hop, mana 4 kun oldin olib qolgan trekkerimiz tayyor bo'ldi. Xudo xolasa, bu mashinamizga biz bar qo'yib berdik, rullarni anatomik qilib berdik. İyi, mana bunaqa joylarini ko'rsa qilib berdi. O'zida oq bo'ladi. I mana bunaqa joylarini black piano qilib berdi. Aqo printda. Tarp etgani mana bu joylari. Mana mana bu qora seri bo'ladi o'zi. Mashinalarni qoraytirib, chokini seriyda qilib berdi. O'zini zavodskoy mayfonning ramkasida qora black piano bo'ladi. Biz bu joyini i bar ustini to'rt turuchkalarini qilib berdi. Rulni ham xuddi shunaqa qilib, padmas qilib, black piano qilib berdi, anatomiyasiga qilib, ushlashga juda qulay. Vid bo'yicha ham ancha chiroyli. I barga keladigan bo'lsa, bar shusha bar qo'l qo'yishga juda qulay. I bezprovodni zaryadka bor, bu yerda elektronni ruchnoy bor, i PRNDlar hammasi o'zini o'rnida yuradigan bo'ldi. Xo'p, i bu joylarni ham black piano qilib berdi, moslashtirib. Barimiz zo'r chiqdi, mana zazorlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yoq taraflarini ham ko'rishingiz mumkin. Xudo xolasa cho'tki bo'lib chiqqan. Baho bersizlardan, xudo xolasa kimga yoqqan bo'lsa, shunaqa navrot qilib beramiz, trekkeri borlarni. Salomat bo'linglar, yana bundan ham zo'r yangiliklar bizdan kutib qolinglar. Hammaga rahmat.